5. Ihram. Aldı bilen la dedin. Bu yok. Yak deyiştir. Her la bir rədd qilishdir. Bir yalanlaşlanışdır. Bir etirazdır. Bunu deginingdek yeşinisən. Anadan tug'ilma holatga kelgandan keyin Go'yoki qabrangdan qopib, mahsharga kelgan kishidek kepallikingni ustingga ortib olasan. Kiyiming faqat bu ikki parcha tikilmagan, bo'yalmagan, zinnatsiz, oddiy va oq ranglik paxta raxtdan tashkil topgan bo'lish kerak. Namozga nisbatan takbir etish qandoq o'rinda bo'lsa, hajga nisbatanmi ihrom ana shudir. Takbir etgan kishi dunyosini qo'lining kayni bilan orqaga ittiradi. Ihrom bog'lagan kishimi dunyosini ustidan tashlab, maqsadsiz, martabasiz tabiiy bir holatga keladi. Faqat birli darajasi borki, u bo'lsa-mu qulluq, bandalik. Dunyoning markaziga, oshiqning markaziga, oq kaptarlardek tinchlikqa simol holda minishing kerak. Oshiqlarning oshiqini abadiylashtirgan nazm va nasrlarning bosh mazmunlaridan biri beshi ochiq, yalang oyoqdir. Senmu Rabbing huzuriga mushundoq kelishing kerak. Beshingda ya to'miqing, ya sallang, ya do'ppang, ya oq bo'king va ya qalpiqing yoki arancha yog'liqing bo'lmasin. Beshi ochiqlik, kamtarlikni, xijolatni, ko'ngli yaxshilikni, muhtojlikni ifodalaydi. Yalangoyoqlikmi ham shundoq. Shuni unutmag'inki, sen Musa alayhissalom Allohning buyrug'i bilan kirgan tuva jilg'isidanmi muqaddas bo'lgan Odam alayhissalom, İbrahim alayhissalom va Muhammad alayhissalom kirgan muqaddas bir jilg'iga Allohga bergan va'dangni yenglash uchun kirib kelyapsan. Musa alayhissalomga Alloh tur jilg'isiga kirganda oyoqlaringni silvatgin degan. Amriga senmi bo'ysunib, oyoqlaringni chiqirasan. Putingning yukingni uzun muddat to'shishga bardoshlik bermasligidan qo'rqsang, faqat oldi va kayni ochiq bo'lgan sandalga o'xshash yalang oyoqliq simovulingni buzvatmaydigan bir narsa kiyishingga ruxsat bordir. Paypoq kiyish qat'iy cheklangandir. U tuproqlarning badining bilan tonishib olishini imkoniyatning boricha to'smaysan. O'zingning odam ekanligingni unutib qolma. Vujud tuproqing bilan haram tuproqlari o'tirsida bevosita aloqa qurilishi kerak. Putingda o'xshash bir tuproq ustiga dassigandek dasishing kerak. Haram tuproqlardan ruh iqimingmi foydalansin. Muborak ziminning rahmat buloqlaridan yuragingni to'ldirish uchun puting bilan uning orasiga iqim o'tkazmaydigan narsalarni qo'ymaslikka diqqat qilishing kerak. Sening bilan haram orasida bir bilishish, bir o'tkazish bo'lishi kerak. Unutmasliging kerakki, jo'g'rofiyaning bir tili, bir qalbi va bir asli saqlag'uvchisi bor. O'zingning leyni muborak ziminning leyi bilan, ximirini ximiri bilan, ruhini ruhing bilan, qalbni qalbing bilan, ishini ishing bilan, o'tmishi va kelgusini o'tmishing va kelgusing bilan birlikka keltirishing kerak. Badanga badanning haqqini, ruhga ruhning haqqini, yurak va aqlgimi ularning tegishlik haqqining hammasini berishing kerak. Ihromni bog'lading va dunyo kayningda qoldi. Hargizmi girim buyumlari ishlatib qolma. Bu kun jasadni qo'g'dash kuni emasdir. Bu kun maskalar elib tashlanib, ichimizning teshig'i chiqiriladigan kunidir. Tag'oq yo'q, aynak yo'q, atir yo'q, qaychi yo'q. Vujudingga ortiqcha ko'ngil bo'lib ketishlaring amdi yetar. Hozir ichingga yuzlan,
ruhingni beze, uni güzelleştir. Bu yer konvertga emas, ichidagi xatga, postiga emas, mig'izga, niqobga emas, yuziga qorladigan joydir. Mahsharda tashqi zinnatlarga qaralmaydi. Xalq nima deb qala degan qayg'uning o'rnini Alloh nima deydigandi degan qayg'u oladigan maqamdir. ko'nglimizdikini biladigan zotning huzuriga chiqqanda e'tibor berishga tegishlik bo'lg'ini. Vücudun emas, ruhingdir. Shuning uchun cheching va soqoling bilan bo'lib qolma. Chash soqol elishqa bo'lmaydi. Dani chashlaringga, vücudingning tuklariga, hatto tirnoqlaringdan tortib, badaningning har qanday bir yeriga chiqilishqa bo'lmaydi. U daftar hozircha yepib qo'yildi. Atir sopun va chash sopunimi ishiltishga bo'lmaydi. Bo'lmasa, tabiating buzilib ketadi. Qani, anangdan tug'ilgandek gunohlardan pok holatga qaytishni o'ylayding-ku. Bu yerga shunglashqa kelmaganmiding? Undaqda bu orzuyingni yolg'onga chiqiradigan barliq shay'larni tashlab et. Harakating, niyatingni yolg'onga chiqarmasin. Chiroyli ko'rinish uchun badaningga qilingan o'zgartishlar har bir ozaytish va qo'shish, tabiiylashish niyatingga urilgan bir zarbidir. O'z tabiatini izlab tepish uchun otlangan yo'lda seni sun'iylashtirgan, tabiatingdan yiroqlashtiradigan ishlardan yiroq turishing kerak. Bu yaqin kelgili bo'lmaydigan holatingga berilgan bir buzg'unchilikdir. Har buzg'unchilikning bir jazosi bordir va bo'lishi kerak. Qurbonlik qilishdan iqtisodiy jazogacha bo'lgan har xil jazolarni cho'qim o'rnida va vaqtida o'rinlashing shart. Agar undoq yoki mundaqlik qilib qo'ysang, qisqa muddat ichida bo'lsa-mu, intizomchan yashash to'g'riliq. qanchalik yetarsiz va ojiz ekanligingni his qilib qolasan. Aslidimi ihrom cheklamalarining maqsadimi sana Alloh oldidagi ojizligingni va yetarsizligingni ko'rsatib qo'yish uchundir. Qara ey odam avlodi. Shu bir qancha kun bo'lsa-mu, kamchiligi yo'q va gunoh o'tkazmasdan yashay olmamsan. Mana qara. Sen shunchilik. Shundoq turuqliq Allohga qilgan takabbur muomalanga nima degulik amdi? Undaqda kel. Ojizligingni e'tirof qil va o'zingni bilib ol. Bo'yningni puk. Qo'lingni och va Allohga yolvur. Shaxsiy mahshiringni boshdan kechirish uchun kipalligingga simol qilgan ihromga kirganingda jinsiy hissiyot va shahvatingni qo'zg'aydigan barliq his tuyg'ularingni qo'lingning orqasi bilan ishtirib etishing kerak. Sen odam avlodi. Otang Odam alayhissalomning jannatdan qo'g'langanda tunji bo'lib farqlantirib olgan narsaning jinsiyat ekanligini unutma. Mahsharda er-xotinlar o'ynashadigan ish yo'q. Ruhning söygüniga uchrashishi uchun otlangan yo'lda badani söyüşme va tan lazzatiga o'rin yo'qdir. Sen olamning sirlariga erishish uchun tan lazzatidan eshib tushgan Allohning huzuriga qarab mangan yo'lovchisan. Ruhning muhabbati bilan hayotligingning boshqa taraflariga bardoshlik bergin. Badanning ishqi muhabbati bilan avori bo'lmag'in. Nachar odatlaringni tashlab ko'ydirginki, olamning sirlariga erishsan. Jismingdan eshib o'zingni tepib ol. Ma'shuqiga yetish uchun intilayotgan ruhning qanotlaridan tutib olginki, yo'ling ravon bo'lsin. Badan tuproqqa o'xshaydi. Tuproq zishdir, qattiq va yepishqoqdir.
turg'unlikni va qo'yiqlikni tamsil qiladi. Ruh nur kabidir. Nur tuproqning aksicha. Latif, singib ketguchi, yo'ritquchidir. Harakatni va suzuklikni tamsil qiladi. Badaningga berilib ketsang, bu oshiqlikning tezligiga yetisholmaysan. Ruh tezligining yanida nur tezligi xuddi toshbaqining suratichilikdir. Yo'lga chiqishdan burun haromlarni tashlay olgan eding. Qutluq bir yo'lga chiqding. Endi yana bir g'ayrat qilib, mubah o'tganlarini bosib o'tib, Allohga bo'lgan muhabbatingning kuchlik ekanligini va taslimiyatingni sinab yiqishing kerak. Xuddi Ali raziyallohu anhuning Allah bizga haromlarni chekladi. Biz uning mubah qilganlaridanmi eshib ketyapmiz deganidek. Allah Taala 2-sura Baqaraning 197-oyatida haj qilishni niyat qilgan odam, ya'ni ihrom bog'lagan odamning jinsi aloqa qilishi, gunoh qilishi va janjal qilishi mani qilinadi deb amr qilgan oyatda tilga olgan arabcha o'qilishidagi Rafasaf, ya'ni yaqinlashish shahvat kuchiga, fusufa, barliq yomon ishlarga, jidola, majra va talash tortishga ishorat qilinadi. Bu uchi dal ruhiy intizomga buyuruydi. Bu intizomchanlikning maqsadi insonni erkinlikning yuksak pallasiga chiqarishdir. Uni shahvatning, tuyg'ularining ozdirg'uchi shaxsiyatchilikning zanjir kishanlaridan qutuldirib, shaharlari yo'q bo'lgan makonga va vaqti tugagan zamonlarga uchrashtirmoqdir. Bu 3 ogohlantirish lavhasi irodaning imtihonidir. İnsonni eng go'zal qilgan farishtalarni odam otimizning oldida yerlarga agdirgan irodadir. Bir şeyi qanchalik qimmatli bo'lsa, badalimi shunchalik og'ir bo'ladi. Irodaning imtihonida shahvat birinchi, cheklamalarga rioya qilish ikkinchi, talash tortish va jidal majra uchinchi bekatdir. Bu uchinchi bekat to'limu muhimdir. Jidal ko'pincha nahaq emas. Siz haqliq bo'lgan ahvollarda boshqalar bilan qilgan talash tortish, jidal majra, datalash to'qinishdir. Haj kishining o'zi bilan yarashish harakatidir. O'z bilan yarashib olgan kishining atrofidagilari bilan urushishi va jidal qilishi qandoqmi qabul qilinadi? O'z bilan kelisholmaydiganlar atrofidagilar bilan jidallashadi. Chunki ichidagi jidal tuyg'usi niqoblarning elib etildigan bu mahshar manverida tashqi dunyoda namoyon bo'lishdir. Uni har kimga va har nimaga ochiqlagan, doim boshqalar bilan avar bo'lib yurgan holda ko'rsan. Aslida u ichidagi jidal majroni teshig'i elib chiqmoqda va niqobining orasiga yo'shirinib elib, o'z bilan yuzlashishni xohlamay qechib yurmoqda. Bu sababdanmi ko'zi doim boshqalarda. Ko'zini ko'ngliga bir qitim almashtirsa, ochiq haqiqatni bilib oladi. Balki bu bilish bir poklanishga sabab bo'lgan bo'ladi. Ammo jidal yo'q, qiyam bor. Allah subhanahu wa ta'ala 5-sura Maidaning 97-oyatida Allah haram qilingan, ya'ni Allah qilishni haram qilgan ishlarni qilish haram qilingan. Haramdan iborat bu muqaddas o'yni insonlar uchun bir qiyam yeri, ya'ni bu yerda Allah uchun turadigan, ulug'lanadigan yer qildi. Qiyamda turganlar jidalga vaqt topalarmı? Düşmanlar bilan urush qilganlar do'stlar bilan talishib yurarmi? Do'stlar bilan talishib yurganlar düşmanlar bilan urush qilalarmı? Jidal do'stlar bilan talash, qiyam düşman bilan urushdir.